bo'ldi bular? 3 milliondanmi? Qo'chqormi? Ikkalasi. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? Aka, 3 million 100 ga bittasini oldik. Bittasini, ha? Yo'q, narxini Bering 10 deb. Nechi so'rayaptilar dog'i? Qo'chqormi machasi? Modami? Maydacha qancha deyapti? Ona aka. 5 million 800 deyaptilar. 5 million 800 bering 10 deb. So'r bozor so'ragan pul deydi. Buni. Nechi pul deyapsiz? 67 so'raldi. 67 so'ralib bermadingiz. Qo'shsa berasizlar. 1-2 so'm qo'shsa berasizlar. Nechi pul aka? 67 ga bermabdilar. Qancha? Ona bacha. Bular qo'ylar. Bo'g'izmi? Bo'g'izmi? 55 dan. Bo'g'iz. Bozor nechi so'radi aka bularni? Bozor nechi so'radi? Bozor aka, endi sizdan so'ravering. Ha. 45 dan bermadim uchalasi. Qaysi uchalasi mana bu? Shu uchalasida. Uchalasi ham bo'g'oz aka. Yo'q, uni alohida sotmayman. Bo'g'oz ekan uchalasi ham. 45 dan bermabdilar bularni. Qo'chqormi, modami bu? Qo'chqor. Ya ona bacha-da bu. Nechi pul deyapsiz bularni? 9 deyapmiz. 9 deyapsiz. Bozor nechi so'radi? Bozor 8200 so'radi. O'zini sotmaysizmi? Nechi berasiz o'zini? 5 million. Necha yosh bu? 3 yoshdan oshgan-a bu? 3 oylik bo'lgan-a bu? Ha, 3 oylikdan oshdi. 3 oylikdan oshgan. Bu so'ysangiz ham 30 kilo yuki bor. Ha. 600 dollar? Ha. Arashanmi deyman? Bo'g'izmi, qisirmi bu? Bu bo'g'iz, mana bu bachasi shu belti, bu 2 yil bachasi. Shu 12,5 so'ray turibdilar bir joyga. Hammasi bir joyga. Yaxshi so'rabdilar. Buni o'zini 15 bering dedimi? Yo'q, buni o'zini ko'p kishi so'ray turibdi. 5 million beraman, 5,5 million beraman. Bermayapsiz. Nechta tuqqan bu jonivor? 4 tishda. 4 tish. Iya. Ya, 4 tishdan o'tgan, 6 mi 7 tish. Ha, 4 tishdan o'tgan ekan. 4 tishdan o'tgan. O'tgan deyman. 43 danmi? Bular ham shunaqmi? Ne bozor nechi so'ra? Bitta modani o'zi 3 soat sotdim aka. Modalarnimi? Bitta moda. Bundan mayda, bundan katta. Necha oylik bular? 4 oylik bo'lsa kerak, ha? 4 oylik, 3,5 oylik. 4,5 oylik, har xil. Jonivorlar. Bular moda aka. Ha, bular modada? Qo'chqor. Bularni bo'lishi qancha? Dangal aytaymi yo'q? Dangal ayting, anim kun. Buncha bo'lsa beraman deng, biza 4 kelsa savdolashamiz, bo'lmasam. Bo'lishi oxiri. 38 mingga bering. 36 mingga bering. Qimmat. Bular nechi puldan deysiz bo'lmasam? 37 dan. Bo'lishinda. Ha. 300 ming so'm aytilishi aka bizda. Ha, bo'ldi. Avoyda kerak emas. Shuna aka. 4,5 dan, 4 300 dan yo'q, kam o'rak. Toza narsa lekin. Yana o'sha sifat bo'ladi. Bitta olasizmi, ikkita? Ha, bir aylanaylikchi, kim aka? Marosi. Menga qarang. 1 million savdo bo'lyapti. Ozroq qo'shib. Barakami? Aka, ozroqgina qo'shamiz. Ozroq. Qarab turing, Bering shuni. Qarab turing. Bering, qochib oching. Aka, berilami? Bering shuni. Ozgina qo'shamiz. Bu nechi pul bunisi? 18? Bering aka shuni. Tavakkal. Aka, 1 million 300. Qo'shmayman dedim aka. Aka, 18 deyaptilar mana bunisini. Bittaga aytmang, bering shuni bizlar viza nima? Bering. 1 million 600 berasizmi? 1 million 600. Tog'a nechi pul bo'pti bu bular? 4 million 200 dan kam bu qo'chqorlar. 4 million 200 dan. Bozor nechi so'ramas ikkalasini? Bozor ha, birov unday, birov bunday. Bu ham 4 million 200 mi? Shuni Qo'y, buni 4,5 deyman, endi qo'ysa qilay aytyapman-da. Ha. O'sha bir joylikni mana. Buni sotdik. Nechi pul ketdi bu? 52 4 million. 52 ham 4 million? Nechalik baralla aka bular? 4 oylik baralla. 4 oylik, ha, jonivorlar. Yarim ish ketadi bular. Zo'r, barakasini bersin. Nechi puldan ekan qo'ylar? 5,5 aka. Bo'g'izmi? 40ga chidagan, biriga ham chidagan endi. Mana bunisichi? 5,5. Bu tuqqanmi? Bular nechi puldan? 4,5 bo'g'oz, bu 6,5 bola bola. Bozor nechi so'radi mana shunisini? 4,5 deb beraylik aytdik. Ha. Bu yoshmi mana bunisi? Qari qo'y. Ha. 8 million. 8 million deyapsiz. Nechi bozor nechi so'radi? Siz ko'ravering. 5 million ham so'radi, 6 million ham so'radi. Ishonmas, 4 million ham so'radi, hamma har Nechi yosh bu jonivor? Ya, tishini ham ko'rsatmaydi-ku. Tushunsa necha yosh ekan? 4 tishda. 4 tish, 4 tish. 2 yoshga to'g'ri keladi. 2 yoshga endi o'tyapmiz. Sen buni? Ko'ring. Uni nechi, uni 7 dedingiz-a? 7da 7ga beramiz. Ha. Qo'ylardan olib chiqmasmi arashan qo'ylardan? Bordan chiqqanmiz. O'tgan safar bular qo'ylar. Bo'g'izmi? Bo'g'izmi? 55 dan. Bo'g'iz. Bozor nechi so'radi aka bularni? Bozor nechi so'radi? Bozor aka, endi sizdan so'ravering. Ha. 45 dan bermadim uchalasi. Qaysi turadi mana bu? Shu uchalasida. Uchalasi ham bo'g'oz aka. Yo'q, uni alohida sotmayman. Bo'g'oz ekan uchalasi ham. 45 dan bermabdilar bularni. Yo'q, yo'q, bo'lib aka o'zim. Janavar. Aytish. Ha, bo'g'iz ekan janavar. Bu sariq nechi pul deyapsiz buni? 9. Bu ham bo'g'iz. Nasibimiz uch tug'adi. Ha, yelinchasi ham bor, zakonni. Aka, mana shu uchala bo'zlik, ha. Shu Mana shu qo'chqor shuniki. Ha, shundan qochgan hammasi. Men o'zim qo'ydaman. Qo'chqor ham janavar. To'zanasiz ekanmi? Qancha yo'q qo'chqor. 1 metrdan baland bo'lsa kerak, ha? Bir bormi? Birla bor-da balandligi. Birda bir. Ha, bir, bir ziyod emas, bir.